bir shayx aytib beryaptilar arab shayxlaridan birlari ramazon oyi kelganda shu zakot tarqatishga qishloqlarga bordik deydi qishloqlardan birida de tarqatib yurganimizda bir beshga besh bo'lgan xonadonga bordik deydilar tasavvur qiling beshga besh eshikni taqillatsak bir ayol chiqdi biz aytdikki ering bormi desak yo'q erim vafot etib ketgan bollaring ichi ha bolalarim bor nechta bolang bor to'rtta bolam bor chaqir birontasini sani oldingda tursin degandim o'zinglar uyga kiringlar dedi nima uchun deganimizda to'rtta bolam bo'lsa to'rttalasi ham shol na qo'l ishlaydi na oyoq haligi ayol chiqib turdi biz uyga kirdik deydi qarasam besh metrga besh metr bo'lgan bitta kichkina xona to'rtta bolani boshi bir biriga yaqinlashtirilgan deydi nimaga ekan desam o'rtaga bitta tog'orachaga turli xil mevalar qo'yib qo'ygan haligi bolalar onasi yo'qligida kallasini bundoq tiqib o'sha mevadan yerkan qo'l ishlamaydi oyoq ishlamaydi haligi ayolga aytdimki qiynalmayapsanmi desam olloh manga shundoq sinovni bergan bo'lsa nima uchun noshukur bo'lay lekin ba'zida qiynalganim katta o'g'limni yoshi o'n besh yosh og'ir bo'lib qoldi peshob qilib qo'yadi shuni tozalaganda qiynalaman lekin hayotdan allohni qadaridan noroziligim yo'q shayx aytadilarki ko'zimizga yosh keldi negaki beshga besh bo'lgan bitta xonani ichida oshxonasi ham o'sha şey, yotoqxonasi ham o'sha hojatxonasi şey, ham o'sha shartta şey. chiqdimda de, alhamdulillah deb qalban ollohga hamd etdim chunki mana ham beshta bolam hem bor hammasi o'zi yeydi o'zi uz hojatga boradi o'zi yotadi o'zi turadi man aollohga aytdimki yo rob manga ham bolalar berding farzandlar berding lekin farzandlarim hammasi sog'lomku deb allohga shukur qildim deydi azizlar olloh bergan shirin shakar o'g'il qizlarimiz sog'lom ekan shukur qilaylik bitta dard berib qo'ysa hayot bizga qorong'i bo'lib qolardi yani ana shu ma'noda sizlarga bir eslatmaki mahalla ko'yilarda shunaqa bir faqir miskin insonlar bo'lsa nogiron insonlar bo'lsa imkoniyatingiz qadar ularning holidan ahvollaridan xabar olsangiz inshaalloh bir insonni muhtojini ko'targan va albatta ajr mukofotga ega bo'lgan bo'lasiz